دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها، الجزء الثاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس، altıncı ders. الأم: متى رجعت من المدرسة يا بني؟ أنا أيت يبتلر. أي أغلشم يا بني ديان، أي أغلشم مدرسة دان، متى قاچون رجعت قيتين. رجعت سين قيتين أغل بالغ نسبة، قز بالغ نسبة. رجعت دي بولادا أتكن زمان ده. بولارنا أول درس يطب ألغان بولسنجلر كتبه كتبونه. Ana shunda juda oson bo'ladi. Xo'p. Sa'idun Said, raja'tu qabla nisfi sa'atin. Said aytdiki, yarim soat oldin qaytdim. Al ummu ayna ukhtuka? Maryamu ama raja'at? Opang Maryam qayerda? Qaytmadimi? Sa'idun la adri ana ma ra'aytuha. Said, bilmayman. La adri degani bilmayman degani. Ana men uni ko'rganim yo'q. Al ummu ya'ni ularni ko'rganim yo'q deymiz sizlab opa bo'lgani uchun. Al ummu maza qara'ta al-yawma? Ona aytdi. Bugun maza nima qara'ta o'qiding? Bugun nima o'qiding? Sa'idun qara'tu. O'qidim bo'lsa nima bo'ladi? Qara'tu. O'g'il bola ham qiz bola ham qara'tu deb aytaveradi. Sa'idun qara'tu al-yawma darsan jadidan fil fiqhi. Al-yawma bugun fiqhda yangi darsni o'qidim. Mana qara'tu o'qidim. Nimani o'qidim? Degan savolga javob bo'ldi. Darsan shuning uchun oxirini alif lom kirmagani uchun tanvin an qilib o'qidik. Ana endi undan keyin jadidanni ham bir xil tanvin bilan o'qidik va alif lomsiz o'qidik. Nega? Chunki sifat. Sifati doim bir xil bo'ladi. Sifatlanmish bilan. Qanday dars? Yangi dars eslab qolamiz. Al-ummu afahimtahu? Uni tushundingmi? Mana al afahimtahu degi hu da murod dars. Afahimta darsa deb cho'zgandan ko'rasi zamirni olmoshob kelib qo'yiladi. Afahimtahu bo'ldi. Sa'idun afahimtahu degani uni tushundingmi deb ona so'rayapti. Sa'idun na'am fahimtuhu jayidan. Said na'am ha uni yaxshilab tushundim. Yaxshi tushundim. Al ummu أما قرأت القرآن اليوم؟ أنا أيت اليوم بغن قرآن أقم ديم سعيد بلا ها أقدم ديانا. قرأت سورة الرحمن وحفظتها ففرح بي المدرس كثيرا وقال إنك أحسن طالب في الفصل بلد سعيد أيت ها أقدم رحمن سورة أقدم وحفظتها وأني أطلب علم. Shunda men bilan, ya'ni men sababli ustozim ko'p xursand bo'ldilar. Va qala va aytdilarki, albatta sen sinfda eng yaxshi talabasan dedilar. Ha, inna nima uchun keltiriladi? Sizni eshitayotgan odam yoki o'qiyotgan odam mana shu innani sizni gapingizga ishonmasligi mumkin. Siz uning ishonchini ko'tarish uchun, ya'ni ichidagi shubhani ketkazish uchun innani keltirasiz. Inna ta'kidlovchi harf. Albatta, chindan ham sen sinfdagi eng yaxshi talabasan, deyapti. Ya'ni ishongin, deb ustoz aytayapti. Al-ummu, mashaalloh, ona xursand bo'lib, mashaalloh, zadakallohu ilman ya bunayya. Alloh ilmda seni ziyoda qilsin, ey o'g'ilcham. Ya'ni Alloh ilmingni ziyoda qilsin, ey o'g'ilcham, dedi ona xursand bo'lib. Sa'idun ghasalti qumsoni ya ummi? Said, ey onajonim, ko'ylaklarimni yuvdingizmi, dedi mana. Al ummu na'am ghasaltuha wa kawaytuha. Ona ha, uni yuvdim va uni dazmollab qo'ydim. Xuz ha zal qamisa, mana bu ko'ylakni ol. Sa'idun hati zaka ya ummi. ذاك اجمل من هذا. سعيد ايتيت اي انا جانم انا وني بيرين هاتي بيرين ديگن بو ايول кишиге нисбатан هاتي اخر ي билан тугиди هاتي бўлиб ана энди эркак киши бўлса هاتي бўлади еси бўлмайди эслаб қоламиз т ни тегиди и бўлади бўлди ذاك اجمل من هذا انا و бундан чиройлироқ кенгиси тадхулу марьяму марьям кириб қолди марьяму السلام عليكم كيف حالك يا أمي وكيف حالك يا أخي مريم كرب سلام بيرد
Ahvolingiz qanday ey onajonim va ahvoling qanday ey ukajonim. Demak, ya ummi onaga nisbatan kayfa haluki bo'ldi, ya axi ukaga nisbatan kayfa haluka bo'ldi. Chunki ummi muannas, axi muzakkar. Al ummu va alaykumus salam, ahlan ya binti. Mata kharajati min al madrasati. Ona aytyapti. Va alaykumus salam, xush kelibsan qizalog'im. Ya binti, ey qizalog'im. Mata kharajti, qachon madrasadan chiqding? Maryamu, kharajtu ba'da salati zuhri. Maryam, peshin namozidan keyin chiqdim. Al ummu ona, ayna zamila tuki aminatu va fatimatu va suadu. Mana shu suadu bo'ladi, tanvinsiz eslab qolamiz. Agar avvalgi darslarda tanvin bilan o'qib qo'ygan bo'lsak, xato, suadu bo'ladi. Ona, sinfdoshlaring Amina, Fatima va Suad qayerda? Maryam, ana ma ra'aytuhunna ba'da as-salati. Maryam javob berib, men ularni namozdan keyin ko'rmadim dedi. Ana men degan, ra'aytuhunna ularni ko'rdim degan. Ana endi undan oldin ma bo'lsa, ko'rmadim bo'lishsizlikka aylanadi. Ba'da as-salati namozdan keyin. Mana shu ba'dadan keyingi kelayotgan ismni oxirini i qilamiz. Al-ummu ya binti, akhuki hafiza surat ar-rahmani. Ayi suratin hafizti anti? Ona, ey qizalog'im, axu ki bo'lyapti. Chunki Maryamga nisbatan sening ukang Rahman surasini yodlabdi. Sen qaysi surani yodlading? Maryamu, ana hafiztu suratal hadidi va hi atwalu min surati ar-rahmani. Maryam aytdi, men Hadid surasini yodladim, holbuki u Rahman surasidan uzunroq dedi. وكذلك حفظت 16 آية من سورة النبأ. Xuddi shuningdek, Naba surasidan 16 oyatni yodladim dedi mana opa. Opa deymiz, chunki opa o'rnak bo'lish kerak, ko'proq yodlash kerak. Xo'p, al ummu ona, masha Alloh, ona xursand bo'lib, masha Alloh, innaki talibatun mujtahidatun, albatta sen tirishqoq talaba qizsan. Ana masruratun bika, men sendan xursandman. Azahabti ila al-maktabati al-yawma, bugun kutubxonaga azahabati bordingmi? Maryamu, na'am, zahabtu, ha, bordim dedi. Al-ummu, maza qara'ti hunaka? Ona aytyapti, u yerda nimani o'qiding? Qara'ti bo'ladi, qiz bolaga nisbatan so'ralyapti. Maza nima degan, nimani degan? Maryamu, qara'tu majallatan min Pakistana, ismuha al-islamu. Maryam javob berib aytdiki, ismi islom bo'lgan Pokistonning jurnalini o'qidim dedi. Al ummu bi lug'ati al-arabiyyati hiya, bi lug'ati al-arabiyyati hiya, ona aytyapti. U arab tilidami? Maryamu la, hiya bi lug'ati al-ingliziyyati. Maryam yo'q, u ingliz tilida dedi. Bidan keyin kelayotgan ism i bo'lib ketadi. Al ummu azhabati ila al-mudirati, ona mudirnikiga bordingmi? Mudirning huzuriga bordingmi? Maryam la, hiya ma ja'atil yawma. Maryam yo'q, bugun hiya u kelmadi. Mana ma ja'at, mudira ayol bo'lgani uchun ja'at oxirida t keltirildi. Agar erkak kishi ilal mudiri bo'lganda ja'a bo'lar edi. Xo'p, al ummu lima, nima uchun degani. Maryam azunnu annaha zahabat ila makkata. Maryam azunnu degani o'ylaymanki, gumon qilamanki, annaha albatta u Makkaga ketgan. Makkaga ketganlar, siz deymiz. Al ummu asharibti shaya, ona so'rayapti. Choyni ichdingmi? Ha? Asharibti ichdingmi? Nimani so'roqga javob bo'lgani uchun ashaya oxirini fatha nasb o'qidik. Maryam la ma sharibtu. Maryam yo'q, ichmadim. Al ummu lil khadimati hati shaya ya Layla. Qala al ummu lil khadimati degan ona xizmatkor ayolga aytdiki, ey Laylo, choy olib kel dedi. Maryamu, va hati qit'ata khubzin aydan ya Layla, ana ja'a. Maryam aytdi, ey Laylo, bir bo'lak non ham keltir, men ochman dedi. Tamarin, mashqlar. Ajib anin as'ilatil atiyati, quyida kelgan savollarga javob ber. Ayya suratin hafiza sa'idun, Said qaysi surani yodladi? حفظ سعيد سورة الرحمن. سعيد رحمن سورة سنة يطلد. سورة دان كينجي كليت كن
Ar-Rahmani qilib i o'qiymiz, suratani fatha qilib o'qiymiz, nasb qilib. Nega? Nimani yodladi? Rahman surasini, mana. Nimani so'roqiga javob bo'lyapti? Kam ayatan min suratin Naba'i hafizat Maryamu. Maryam Naba surasidan qancha oyatni yodladi? Hafizat Maryamu 16 ayatan min suratin Naba'i deymiz. Maryam Naba surasidan 16 oyatni yodladi. 3. Masmul majallati allati qara'at ha Maryamu fil maktabati bi ayyi lughatin hiya. Maryam kutubxonada o'qigan jurnalning ismi nima va u qaysi tilda? Bi ayyi lughatin hiya? Ha? Nima deymiz? Ismul majallati ismul majallati allati qara'atha Maryamu al-islamu deymiz. Yoki Maryamudan keyin fil maktabati al-islamu deb qo'yamiz. Bi ayyi lughatin hiya? Hiya bil lughati al-ingliziyyati deb qo'yamiz. U ingliz tilida. Man Layla? Layla kim? Hiya khadimatun. U xizmatkor ayol. Keyingi mashq. Du'a. Hadhihi al-alamati alamati sahhin أمام الجمل الصحيحة وهذه العلامة علامة الخطأ أمام الجمل غير الصحيحة. Bu ma'lum. Ya'ni to'g'ri gaplarni oldiga to'g'ri belgisini qo'y. Xato, to'g'ri bo'lmagan gaplarni oldiga xato belgisini qo'y. 1. Ma farihal mudarrisu bi Sa'idin. Saidga ustoz xursand bo'lmadi. Xursand bo'ldi-ku, to'g'rimi? Keldi-ku yuqorida ustozim. Ko'p xursand bo'ldilar va meni sinfdagi eng yaxshi talabasan dedilar deb keldi, to'g'rimi? Demak, bu xato. Maryamu jawa, Maryam och, qorni ochgan. Bu to'g'ri. Xorajat Maryamu minal madrasati ba'da solati zuhri. Maryam madrasadan peshin namozdan keyin chiqdi. To'g'ri. Suratul Rahmani atwalu min suratil Hadidi. Rahman surasi Hadid surasidan uzunroq. Ha? Shundaymi? Yo, xato, Maryam, men Suratul Hadid, Hadid surasini yodladim. U Rahman surasidan uzunroq dedi-ku. Bu yerda Rahman surasi uzunroq deyilyapti. Bu xato. Aminat va Fatimatu va Suadu zamilatu Maryama. Amina va Fatima va Suad Maryamning sinfdoshlari. To'g'ri. Keyingi mashq. Ajib anil as'ilatil atiyati. Hadhihi al-as'ilatu laysat mabniyatan ala ad-darsis sadis. Quyidagi kelgan savollarga javob bergin. هذه الاسئله bu savollar deyaptilar 6-chi darsga bog'liq emas lekin deyaptilar o'zing mustaqil bizga javob ber demoqchilar xo'p azahabta ila almadrasati alyawma bugun madrasaga bordingmi agar borgan bo'lsak nima deymiz na'am bordim nima bo'ladi zahabtu bormadimchi yo'q bormadim bo'lsa nima bo'ladi la ma zahabtu yo'q bormadim bo'ladi mata raja'ta min almadrasati agar yoningizda o'g'il bola tursa Ukangiz tursa, mata roja'ta minal madrasati? Madrasadan qachon qaytding deb so'raysiz. Agar siningiz tursa, mata roja'tin ishlatasiz. Qachon madrasadan qaytding? Ana endi bu yerda opadan yoki ukadan so'raylik. Mata roja'ta minal madrasati? Qachon madrasadan qaytding? Sizdan so'rayapti deylik. Siz aytasiz, roja'tu minal madrasati, men madrasadan qaytdim. Qachon? Ba'da solatil asri asr namozidan keyin yoki ba'da solatil zuhri yoki peshin namozidan keyin agar qo'shimcha darslar ko'payib ketgan bo'lsa va ustozga yordam bergan bo'lsa ba'da solatil mag'ribiy shom namozidan keyin bo'ladi. Xo'p, 3-chisi ayya suratin qara'ta ba'da solatil fajri. Bomdod namozidan keyin qaysi surani o'qiding? Ha? Qara'tu ba'da solatil fajri. Bomdod namozidan keyin o'qidim nima? Surata Yasin, Yasin surasini o'qidim. Qara'tu surata Yasin ba'da solatil fajri deymiz. Ayya suratin hafizta hadha al-usbu'a? Bu hafta qaysi surani yodlading? Hafiztu deymiz. Yodladim. Fi hadha al-usbu'i mana shu haftada nima? Nimani yodlagan bo'lsa, suratal fajri, fajr surasini. Masalan. Keyingi mash, abil ma'il baridi غسلت وجهك ام بالماء الحار سوغ سو bilan yuzingni yuvdingmi yoki issiq suv bu o'g'il bolaga nisbatan agar qiz bolaga nisbatan so'rasangiz abil ma'il baridi ghasalti wajhaki am bil ma'il hari deb so'raymiz
Javob nima deymiz? G'osaltu vajhi, yuzimni yuvdim bil ma'il baridi, sovuq suv bilan. Man g'osala qamisaka va mindilaka. Kim yuvdi nimani degan so'roqqa javob bo'lyaptimi? Qamisaka qilamiz. Ko'ylagingni va mindilaka va dastro'molingni. G'osala qamisi va mindili, mening ko'ylagimni va dastro'molimni nima yuvdi? Uxti. Singlim yoki opam. Xo'p, 4-chi mashq. أنس الفاعل في كل من الجمل الآتية وضد الضمير بالشكل. خب فاعلنا قيدي كيلجان فاعلنا مؤنث كايلان ترديتلر و زميرجا شكلرن قوي بير ديتلر يعني تاتي تولا باركو انشلرن خب مانا مشق ن برنسن خليلك وزار كورسات بيرجال مؤلف أشربت الشاي يا حامد إيه حامد شاين اجتيم بو أغل بالغ نسبة أيتليت Qiz bolaga aylantirsak, asharibti shayya ya su'adu, ey su'ad, choyni ichdingmi bo'ladi. Akatabta darsa ya ali yu ey ali, darsni yozdingmi? Ani endi yonimizda qiz bola tursa, oti Fatima bo'lsa, akatabti darsa ya Fatima tu, ey Fatima, darsni yozdingmi bo'ladi. Ti qilamiz. Keyingi mashq. G'osalta wajhaka ya axi, ey birodarim, yuzingni yuvdingmi yoki ey ukam, yuzingni yuvdingmi deylik. Ana endi opadan so'ramoqchi bo'lsak, g'osalti vajhaki ya uxti, ey opajonim, yuzingizni yuvdingizmi? Ayya suratin hafizta ya bunayya, ey o'g'ilcham, qaysi surani yodlading? Ana endi ey qizalog'im bo'lsa nima deymiz? Ayya suratin hafizti ya binti qilamiz. Ey qizalog'im, qaysi surani yodlading? Afahimta darsal jadida ya Hashim, ey Hashim, yangi darsni tushundingmi? Ani endi Oyishadan so'raymiz. Afahimti darsal jadida ya Aishatu, ey Oyisha, yangi darsni tushundingmi? Ayna zahabta ba'da ad-darsi ya akhi, ey akam yoki ey ukam, darsdan keyin qayerga ketding? Ani endi singildan so'raymiz. Ayna zahabati ba'da ad-darsi ya ukhti, ey sinim, darsdan keyin qayerga ketding? Aka bo'lgandan keyin so'rab surishtirish kerak. 5 اضبط الضمير بالشكل في كل من الافعال الوارده في الجمل الاتيه. خب aytayaptilarki quyidagi kelgan jumlalarda vorid bo'lgan fe'llardan har biriga shaklni shakl bilan zamirni qo'ying deyaptilar. Mana ana zahabati ila al-matori. Ana men degandan keyin ila al-matori aeroportga nima bo'ladi? Men bordim bo'ladi. Nima edi? Zahabtu bo'ladi, men bordim. Ana endi ila al-mal'abi ya Yusuf, ey Yusuf, o'yingohga A mi bordingmi bo'lsa nima bo'ladi? Azahabta bo'ladi. Azahabata ila al-mal'abi ya Yusuf, ey Yusuf. Ey Yusuf, o'yingohga bordingmi? Pastda uxti, mening opam. Zahabat bo'ladi ayol kishiga nisbatan. Ketdi ila al-mustashfa, shifoxonaga. Ana endi ila al-maktabati ya Fatima, ey Fatima, kutubxonaga bordingmi bo'lsa nima bo'ladi? Azahabti bo'ladi. Tushunarli. Buni endi avvalgi darsda biz jadvallarni video darsini berdik. O'shani yaxshilab o'zlashtirib olgan bo'lsangiz qiyin bo'lmaydi. Ta'ammal mayali. Quyida kelganlarni o'ylab ko'r. Zahabat, mana harakati yo'q. To'rtta holatda ham pastda bir xil harakatini olib tashlasak deyaptilar. Harakati yo'q bo'lgani bilan sen harakat qo'yib o'qiy olasan qachonki sen darslarni yaxshilab o'zlashtirib olgan bo'lsang deyaptilar. تأمل المثالين الآتيين. ikkita misolni o'ylab ko'r. Afahimta darsa ya Ali, ey Ali, darsni yod, ey Ali, darsni tushundingmi? Na'am fahimtuhu, ha tushundim. Mana bu yerda na'am fahimtu, ha tushundim degani. Ana endi darsni tushundim, fahimtu darsa degandan ko'ra fahimtuhu ni keltirib qo'yamiz zamirni. Buni zamirlar deyiladi o'zbek tilida olmosh. Ya'ni birinchi shaxsga, ikkinchi shaxsga, uchinchi shaxsga qo'yiladigan ismni zamirlar deyiladi. Hu, uning, mening, men, sen bor-ku, ana, anta, mana shuni zamirlar deyiladi. Na'am fahimtu, ha tushundim. Bu yerda hu muzakkarga nisbatan, ad-darsa muzakkar, shuning uchun hu keltirildi. Xo'p, la ma fahimtuhu, pastda yo'q, men uni tushunmadim. Agar tushunmagan bo'lsa, shunaqa javob berasiz. Pastda amma fahimta ad-darsa ya Ali? Bala, fahimtuhu. Ey Ali, darsni tushunmadingmi? Bala, ha, tushunmaslik ish harakati menda yo'q, fahimtuhu tushundim mana. Na'am ma fahimtuhu, ha men uni tushunmadim bo'ladi. Mashi amma fahimta darsa ya Ali, ey Ali, darsni tushunmadingmi deyildi. Bunday savolga na'am javob berilsa qoidani yozib olamiz. Mana shunday. Amma fahimta darsa ya Ali, ey Ali, darsni
tushunmadingmi degan savolga agar naam deb javob bersak, gapning bo'lishsizlik ma'nosi tasdiqlanadi. Ha, tushunmadim degan. Mana pastda berildi-ku, naam. Ma fahimtu, ha, tushunmadim. Agar bala javob bilan javob bersak, bo'lishliklik ma'nosini tasdiqlaydi. Shunda, ha, tushundim bo'ladi. Javob esa bo'lishliklik ma'nosini tasdiqlaydi. Agar bala javobini bersak, mana shu ama fahimta darsa ya aliyuga bo'lishliklik ma'nosini tasdiqlaydi. Ha, tushundim bo'ladi shunda. Eslab qolamiz. Masalan, yana bir misol qilaylik. Ala zaydun karimun, zayd oliy janob emasmi deb so'ralsa, siz ha, oliy janob emas. Ya'ni nima deysiz? Tasdiqlaysiz. Agar bala deb javob bersangiz, ha, oliy janob deb bo'lishliklik ma'nosini tasdiqlaysiz. Yana bitta misol. Ama zahaba nabilun, nabil ketmadimi deb nima deyilyapti? So'ralyapti. Agar siz na'am deb javob bersangiz, bo'lishsizlik ma'nosini tasdiqlaysiz. Ha, ketmadi deysiz. Agar bala deb javob bersangiz, bo'lishliklik ma'nosini tasdiqlaysiz. Ha, ketdi deb javob berasiz. Shu, ikkala uni farqi shunda. Xo'p, keyingi mashq. Hati as'ilatan munosibatan lil ajwibatil atiyati. Quyida kelgan javoblar uchun munosib savollarni ber deyaptilar. Keltir. Na'am sharibtu, ha, ichdim. Ichdingmi deylik? Asharibta, ichdingmi? Na'am sharibtu, ha, ichdim. Na'am katabtu, ha, yozdim. Sen yozdingmi bo'lsa nima bo'ladi? Akatabta bo'ladi, sen yozdingmi? Xo'p, bala ra'aytuhu, ha, uni ko'rdim. Ama ra'ayta Yusufa, Yusufni ko'rmadingmi? Bala, ha, ko'rdim bo'ladi. Xo'p, na'am ma qara'tu hazal kitaba fi baladi. Ha, bu kitobni shahrimda o'qimadim. Nima deymiz? Ama qara'ta hazal kitaba fi baladika deymiz. Ushbu kitobni shahringda o'qimadingmi? Bala sami'atul azana. Ha, azon eshitdim. Ama sami'atul azana? Azonni eshitmadingmi? La ma sami'atul azana, yo'q, men uni eshitmadim. Nima deymiz? Asami'atul azana? Azonni eshitdingmi? La, yo'q, men uni eshitmadim. La ma darabtu hazal walada, yo'q, men bu bolani urmadim. Adarabta hazal walada, mana bu bolani urdingmi? La, yo'q, men bu bolani urmadim. Bu dars ikki qism bo'lamiz. Bu birinchi qismi edi. Ikkinchi qismni keyingi darsdan boshlaymiz. Yaxshilab o'zlashtirib olasizlar bu darsni. Vallohu a'lamu bis-savob.